Salom. Men ancha yillardan beri sinovdan o'tib kelayotgan, sifatini amalda isbotlagan quyosh plyonkasiman. Salom. Men pesticide resistanceman. Men plyonkani dorilar va kimyoviy ta'sirlardan himoya qilaman. Salom. Men anti-drippingman. Men plyonkada tomchilarni oldini olaman va suvni bir tekis tarqataman. Salom, men light diffuserman. Quyosh nurini teng taqsimlayman. O'simliklar kuyishini oldini olaman. Men Evaman. Plyonkani yumshoq va mustahkam qilaman. Men esa anti-dustman. Plyonkani changdan himoya qilib, uni doim toza ushlab turaman. Men ayarman. Kunduzi issiqni kiritaman, kechasi esa 40% gacha ushlab turaman. Salom. Men yuvaman. Plyonkani quyoshdan chirishidan himoya qilaman. Endi shu plyonka bilan issiqxonangiz har mavsumga tayyor.